Avvalam bor, hammalaringizga assalomu alaykum. Men Dino ko'p tarmoqli markazi poliklinikasida yuqumli kasalliklar shifokori bo'lib ishlayman. 3-avgust kuni men tuman yuqumli kasalliklar shifoxonasida 14 kunlik karantinda o'z faoliyatimni yuritib chiqdim. Lekin bizga va'da qilingan o'sha prezidentimiz tomonidan aytilgan 25 million pullar mana mart oyidan boshlangan bo'lsa, shu paytgacha biron kishiga to'lab berilgani yo'q. Bundan tashqari, hattoki iyul oyi uchun mobil guruhlarga va'da qilingan 6%liklar ham to'lab berilmayapti. Lekin hammalaringizning xabarlaringiz bor. Mana Toshkentda hamda viloyat markazlarida hammaga o'sha shifoxonalarda bemorlarni davolayotgan vrachlarga, o'rta xodimlarga, kichik tibbiyot xodimlariga barchasiga pullar vaqtida to'lab berilyapti. Hatto karantindan chiqqan kuni to'lab berilyapti. 6%liklari ham hammasiga to'lab berilyapti. Lekin bizda o'tgan oyni ham hattoki to'lab bergani yo'q. Bugun respublikadan kelgan vazir o'rinbosari Ulug'bekka hamda viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi boshlig'i kelganda shu talablarimizni aytgan paytimizda xohlasangizlar shu, xohlamasangizlar o'zlaringiz bilasizlar, xohlamasangizlar ishlamanglar, sizlarga to'lab berilmaydi deb aytdi. Bunday deyishga ularning nima haqqi bor? O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasida hamma teng huquqli deb yozilgan. To'g'rimi? Nima uchun Toshkentda vrachlarga to'lab berilyapti-yu to'lovlar, Denovda to'lab berilmayapti? Bu insonlarning huquqlarini poymol qilish emasmi? Konstitutsiyamizga oyoq qo'yish emasmi? Prezidentimiz barchaga to'lab berilsin deb ko'rsatma berilgan. Axir ular yonlaridan to'lab berishmayapti. Nima uchun biz bolalarimizni yolg'iz qo'yib, 14 kun hayotimizni xavf ostiga qo'yib, karantinga kirib, bemorlarni davolab chiqyapmiz u? Bizga bo'lgan mukofot, bizga bo'lgan rahmat shumi? Men 2,5 yoshar bolamni, eng kichkina bolam 2,5 yoshar, begona odamga qo'yib karantinga kirib, shuncha 14 kun faoliyat olib chiqqanimdan keyin o'z haqqimni talab qilgan paytimda menga Toshkentdan kelgan o'sha sog'liqni saqlash vazir o'rinbosari Ulug'bekka hamda viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi boshlig'i xohlaganingni qil, baribir senga to'lab berilmaydi deb aytdi. Ikkita vrachimiz COVID-ni yuqtirib olib, Termizda yuqumli kasalliklar shifoxonasida pnevmoniya og'ir kechishi bilan davolanib chiqdi. Hatto ularga ham to'lab berilmadi. Qani adolat? Qani adolat? Labi.